Assalomu alaykum hammaga. Bugun Samarqand Ishtixonda yana bitta obyektlarimizdan bittasi bitta. Bu ishimiz Eldorbek ustamizni ishlari. O'sha ko'pchilik internetda ko'rib turgan fasonimizda hamma narsasi oppoq bo'lgan. Xudo xohlasa, mana hovlilargacha oppoq qilib bergan. Bu козырёк larni avval qilingan bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin. Darvozaxonamiz bu yog'i 9 metrga 7,5 metr, bu yog'i 5,5 metrga 6,5 metr. O'rtalarini patnisli, chetlarini yashik qilib berganmiz. Xudo xohlasa, judayam chiroyli chiqqan. Bir qator o'zinglar ko'rib, bitta baho berib ketasizlar. Xudo xohlasa, kimgadir shunaqa sifatli, hamma narsasi ichida turgan xizmat kerak bo'lsa, Samarqand, Jizzax bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu ishimizda har bir kvadrat metrini Samarqand 04 unikasiga 150 ming so'mdan qilib berganmiz. Kimgadir shunaqa xizmat kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.